Hamma bo'ldi. Tur o'rningdan, chapakchol, xohlaganingni tanlab ol. Ya, biz anaqa xontaxtaga chiqish kerak. Yo'q, xontaxtaga chiq. Bobomiz oppoq, peshonasi yalpoq, hassasi uzunchoq, ko'proq bering o'yinchoq. O'tiramiz. Tarqalgan. 8-mart bugun Onajonlar bayrami, yo'llariga poyandoz, dasta gullar bayrami. O'tiringlar. Man beraman, kimga bersam, o'sha aytadi, maylimi? Mana, apple, olma. Ushla. Apple, olma. Menga bering. Ketdik. Man kaka de, kaka. Yo'q, mana, Imronaga beramiz. Imrona, nimani aytamiz Imona bilan? Imona, nimani aytamiz? Play, o'ynamoq. Play, o'ynamoq. Keyingisi Osiyo. Cry, yig'lamoq. Ag'aya. Avergila shuni bil. Nimada? Laugh, kulmoq. Laugh, kulmoq. Run, yugurmoq. Ya, yugurmoq. Avergila shuni bil. Smile, kulmoq. Smile, kulmoq. Dunyojon, speak, gapirmoq. Speak. Bola, qo'ling shuni. Man ayt, siz ham. Nimani aytamiz? Baby, chaqaloq. Ball, to'p. Ball, to'p. Молодец. Mana, poppy. Yergilaylar shuni. Endi keyingisi flower, gullar. Flower, gullar. Ay, mana bitta g'oyam bor edi. Crazy, jinni. Televizordagi o'tirib. Aya, bilmayman. Yergilaysan. Mana. Beautiful, chiroyli. Beautiful, chiroyli. Молодец. Bunday bu. Car, mashina. Mana. Imona bilan. Молодец. Jiming. Va mana. Bo'ldi, hammaga rahmat e'tiborlaringiz uchun.